Hurmatli hamyurtlar, mana qulpinaylarimizni Xudo xohlasa egalariga topshiryapmiz inshaalloh. Mana Damazga yuklashimiz. Sobirjon aka, yaxshi yuklanyaptimi? Yuklanyapti, yaxshi e'tibor. Obidjon aka, xursandmilar axir? Ha. Ravshanbek? Juda yaxshi. Mana shu yuklashimizda 7800, 8000 ta yuklayapmiz bitta Damazga. Xudo xohlasa yaxshi yetib boryapti. Yo'llar yaxshi. Hozirgacha bugunni o'zida 30 mingtani ekib qo'yishdi, Xudo xohlasa. Yana toshyapmiz mana. Xudo xohlasa bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin, hurmatli hamyurtlar. Bu qulpinay ko'chatlarimiz Alba sort. Mana Alba sorti. Mana tomirlari. Judayam ideal holatda. Bizni kuzatishda davom eting, do'stlar.